Sony kameralarida oq rang balansini sozlash bo'yicha 3 ta lifehack. Birinchi lifehack bu mana bunaqangi seriya kartadan foydalanish. Seriya kartani mana shuni oldiga qo'yamiz. Bu seriya kartani o'rniga siz oq qog'ozdan ham foydalanishingiz mumkin. Kamerani oq rang balansi menyusidan 3 ta custom bor. Shularni xohlagan birontasiga kiramiz va mana bu yerda set tugmasi bor. Mana shu set tugmasiga bosamiz. Mana shu turburchakni seriya kartaga yo'naltirib, OK tugmasini bosamiz va shunda oq rang balansi seriya kartaga qarab sozlangan bo'ladi. Ikkinchi lifehack bu projektorga qarab sozlash. Misol uchun sizda projektor bor deylik. Projektorda kelvini bo'ladi. Misol uchun bu projektorimizda 5200 kelvin turibdi. Demak, siz kamerada ham kelvinni 5200 ga qo'yishingiz kerak. Uchinchi lifehack bu avtobalansga ishonish. Hozirgi zamonaviy kameralar avtobalansda ancha to'g'ri ushlab beradi, lekin avtobalans vaziyatga qarab, syomka sharoitiga qarab balansini o'zgartirib yuborishi mumkin. Bu narsani siz bitta tugmaga bosish orqali qotirib qo'yishingiz mumkin. Misol uchun, menga mana shu joydagi balans kerak deylik. Men mana bu savatcha tugmasiga bitta bosaman, mana bu yerda AVBL degan belgi paydo bo'ladi. Bu degani mana shu joydagi balans ushlandi degani va men kamerani qaysi tarafga yo'naltirmay, bu balans o'zgarib ketmaydi. Bu narsani ushbu tugmaga qo'yish uchun siz menyuga kirasiz. Mana bu setup menyusida Operation Customize bor. Bu yerda Custom Key Del Setup bor. Mana shu yerda xohlagan knopkangizga siz bu funksiyani qo'yishingiz mumkin. Misol uchun men mana shu savatchaga qo'yganman, shu AVB lockda. Buning uchun mana bu plus minus minusiga kiramiz. Bu yerda white balance bor. Mana shu white balance'ni mana AVB lock toggle'ga qo'yasiz. Shu bilan mana shu savatchani bosish orqali ko'rib turganingizdek, mana bu yerda AVBL belgisi paydo bo'ladi. Buni qanday ishlatish kerak? Deylik, kamerani siz mana bu yerga yo'naltirib turibsiz va kamera mana shu yerdagi balansni ushladi. Mana shu AVBL da bosamiz, ya'ni lock qilamiz. Endi kamerani boshqa tarafga, boshqa joyga o'zgartirgan vaqtingizda mana shu yerda ushlangan balans o'zgarib ketmaydi, bir xil turaveradi. Videoga like bosish esdan chiqmasin.